Analiz natijalariga asosan, ko'p yillardan beri farzand ko'rmasligingiz sababi ayb ayolingizda. Boshqa ayolga uylansangiz, farzandli bo'lishingiz mumkin. Mana xulosalar bilan tanishing. Hammasi yaxshi ekan. Faqat men davolansam bo'ldi. Yig'lama. Sog'ingan bechora qalbing tirnama ham alam o'rtasa yig'lama nola bevafo yor ko'zi xumor afsuslarda bo'zlama yolg'onlaring bo'lganda fosh endi yolg'on yig'lama Qaytma bag'rim tilib, ko'z yosh to'kib, soching yulib, sening uchun bo'ldim o'lib, endi yolg'on yig'lama. Endi qaytma bag'rim tilib, ko'z yosh to'kib, soching yulib, sening uchun bo'ldim o'lib, endi yolg'on yig'lama. Yor ko'zi xumor afsuslarda bo'zlama Yolg'onlaring bo'lganda fosh endi yolg'on yig'lama ko'zi xumor afsuslarda bo'zlama yolg'onlaring bo'lganda fosh endi yolg'on